O'zbekiston aholisi 95%'dan ortiqu musulmon. Bir yigitdan so'radim, yoshing necha desam 18 dedi. Bizda yo'qar qo'y. Shayton soqol dedi, shaytonga o'xshaydi. Yo'q, yo'q dedi. Sen nima mullalar qizimisan? Mana hammasi yuribdi-ku. Maktabda ro'mol bilan kirish umuman taqiqlanadi. Tushundingmi? Chiq, yetmasang bor dinga ota-onang oldiga. Barcha direktorlarga o'zingizni hududingizda masjidlar, shunaqa nima, juma namozi o'qiladigan joylar bor. Erta barchangizni ma'naviyatingiz ertalabdan, u 12 ga qarab emas, ertalabdan o'sha masjidlarni oldida bo'ladi va agar o'sha masjidlarda bitta o'quvchingizni ko'radigan bo'lsam, birortangizni kechirmayman. Siz pedagogsiz, siz uni o'qituvchisiz, chiroyli yo'naltirib, to'g'ri tarbiyalab o'sha yergacha bormaslik chorasini ko'rishingiz kerak. O'ra borgandan keyin qaytara olmaysiz. Har birizni shaxsan ogohlantiraman. Doira sizga muvofiq yangi yilmi, 21 mart, Navro'zmi, tug'ilgan kunmi? Agar halol ichimliklar, bir xursandchilik, yaqinlarimizni borib tabriklab, ularga sovg'a ulashib, bir bahona sifatida yaxshilik qilishligimizga bir bahona bo'lsa, u mumkin. Qilavering deyman. Siz Xudoga ishonasizmi? Xudo bor, to'g'rimi? Xuddi qormoq ham bordi. Balkim xabaringiz yo'qdir, birodar. Balkim yashamassiz siz o'sha yurtda. Shu ishlar bo'lyapti. O'sha siz aytgan 95% musulmon yurtda. Ikki it bayrami, misoli motam. Katta tantanadur Navro'z olam. Va ajab, yangi yil eng katta bayram, 95% musulmon yurtda. Artistlarni sanog'iga yetib bo'lmaydi. Konsert bersa bilet topib bo'lmaydi. Peshin namoziga 4 saf to'lmaydi, 95% musulmon yurtda. Kofirlarga taqlid yurish turishda, kiyinishda, hatto turmush qurishda. Qo'rqasan sunnat deb soqol qo'yishga, 95% musulmon yurtda. Forma, birodarlar, bizni maktablarimizda bo'lishligi shariatga zid emas. Shar'iy asosga ko'ra forma bilan avratini bekitsa bo'laveradi. Maktab formasi bilan. To'g'rimi? Aynan arabiy kiyimni kiyish shart emas. Hozir shunaqa bo'lib ketdi-da. Ular juda puxta reja tuzyapti. Yoshlarni masjiddan yo'lin to'siyapti. Qizlar avrat nima bilmay o'syapti. 95% musulmon yurtda. Islomiy ma'ruza eshitsang agar, yo ajab, jinoiy javobga tortar. 90% do'konda alkogol sotar. 95% musulmon yurtda. Himoya qilishdi, tikib jonini. Payg'ambarni haqorat qilgan xotinni tavof qilishmoqda. Tavof qilishmoqda quruq o'tinni. 95% musulmon yurtda. Balkim xabaringiz yo'qdir, birodar. Ko'zingiz ojizmi? Balkim siz kasal. 90% islomga qilinmas amal, 95% musulmon yurtda. Gapirsam gapim ko'p cho'zilib ketar, gohida yuragim ezilib ketar. Kufr avj almoqda, kundan kun battar. Imom al-Buxoriy tug'ilgan yurtda.
كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا كن